Shuni topib bersang, bitta ko'la olib beraman senga. Nima zapchastligini aytib ber. Sumay emas. Yo'q, yo'q, bilmayman nima. Topasan? Topadi, topadi. Nima mana shu zapchast? Topadi lekin. Canım gazni narsasi. Gazi nimadir yu. Mamitdan yopildi. Bu filtr anaqanikimidi? Дополнительный filtrmidi bu? Gazni narsasi canım. Yaqinlashdi. O'zing bilasan, senga savol. Sportivniy do'kondan so'raymiz, sport narsalar sotadi, bu bilish kerak. Said Ahmad, Assalomu alaykum. yaxshimisan? Mana shu zapchast topsang, nima mashinaligini, nima zapchastligini ko'la olib beraman bitta. Nega bu? Gaz zapchasimi? Qarab ko'r yaxshilab. Nima ekan bu? Ko'rmagan ekanman. Bilmaysan? Gaz zapchasi bo'lsa kerak. Mana shu gaz zapchasi. Ibrohim, mana shu nima zapchastligini topsang, bitta ko'la olib beraman senga. Ligushka bo'lsa kerak aka. Ha, topaman. Siz bilasizmi, hoji aka? Detskiy pushka. Halil aka, mana shu nima zapchastligini bilasizmi? Topsangiz bitta ko'la olib beraman. Qarangchi, nimaga o'xshaydi? Ajoyib bu bu. Qaysi mashinaga, nimasi bu? Qaysidir mashinani nimadir datchigi-yu. Bilmadim lekin. Shogird, sen qarab ko'rchi, balki sen bilarsan. Nimaga o'xshayapti? To'g'risi bilmayman lekin. Bilmading? Hoji, mana shuni bilib bering, qaysi mashina? Ha, tova. Chiqadi bular. Ko'rib beringchi, qaysi mashinaga tushadi? Uni hozir pauza bosib tursangiz aytaman. Bilasizmi? Bilsangiz bitta ko'la olib beraman. Yo'q, bilmayman. Bilmadingizmi? Hoji, sizchi? Tanimadingizmi? Map sensorga o'xshagan bizani sohada. Metanga. Nima mashina haydaysiz? Biz Damas haydaymiz. Damas'i narsasi lekin. Gazga qo'ysa Ko'rmaganmisiz? To'g'ri? Mana shu narsani bilasanmi, qaysi mashinaga tushishini, nimaligini? Pechka kran shekilli bu. Nexa'niki emasmi? Yaqinlashding lekin. Yo'q, o'zim mashinam Lacetti'nikimi bu? Yaqinlashyapsan. Damas emas. Nima mashina o'sha bu? Подсказка. Bu zapchastni biladiganlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Qaysi mashinaga tushadi, nima zapchastligini. Sizlarga esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar.